Hammaga salom akalar, sizlar bilan man yana o'sha Anilan o'z. Bugun sizlar bilan man bir o'zim emasman, horror video bo'ladi bugun. Mana buning olay, mana tashlab yuboraylik, tashlab yubor qo'lingdagini, gapirsan ham. Assalomu alaykum. Uni YouTube kanal. Obunachilar, qandaysizlar? Yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Mana aka, bizni Radikimiz ukamiz chaqirdi. Chaqirgandan keyin biz keldik. Horror o'yin bo'ladi deyapti. Lekin horror o'yin bo'ladimi o'zi? Ha, albatta horror o'yin bo'ladi akalar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Man videoda yangiman, lekin sal channellarim yo'q bo'lsa ham, mana sal bo'ladi baribir. Poji Launcherda o'ynaymiz. Hozir daraxtlar, hozir bironta horror modlar kelishi mumkin. Yana qayerga ketib qolma, anaqa ayiqlar ham o'ldirishi mumkin. Hop, братан, aka. Har xil narsalar. Olmaxon. Olma. Yo, animatsiyasi bor ekan. Tosh qazish kerak. Mana bu yerda ko'mir bor ekan. Ko'mirni olish kerak. Hozir mana верстак esa. Kreativga aylanish yo'q. O'lsa o'lamiz, lekin keep inventarni yoqib qo'yish kerak. Keep inventarsiz narsalarimiz hammasi o'lib ketishi mumkin. Bo'ldi. Shunday bo'ldi. Chaqiramiz hozir. Keep inventar yoqib olay. Mana ko'rib turibsizlar, o'sha mana modlar. Mana shunaqa mod va keyin mana ko'rib turibsizlar. Ana shu modlar hammasi turibdi. Hammasi bizga ko'rinadi. Mana modda mani Telegram kanalimni ana olishinglar mumkin, Gamer. Lekin Telegram kanalimni hali chiqarganim yo'q. Qachon chiqarishim? Qo'ying, братан. Ha? Ha, hozir keep inventar yoqib olay. Oh, keep inventarni internet qo'shib yoqardi. Internet emasdan uni. Endi boshqa iloji yo'q, bitta yoqib, bitta o'chiramiz. Mana va endi keep inventar yoqamiz. Mana. Bo'ldi. Mana. Mana tepadagi xalaq berar ekanda. Uni bilmadim lekin. Qani? Hozir yoningga tep qilay. Oh! Сизмакена.